Assalomu alaykum mehribonlarim. Bugun sizlar bilan juda ham shirin, shunaqangi noodatiy, shunaqangi mazali bir taom bilan bo'lishmoqchimanki, bu ajdarski tovuq va shunaqangi mazali tovuq. Ishoninglar, albatta tayyorlab ko'ringlar. Buning uchun bizga tovuq qanotlari bo'lsa, undan ham zo'r chiqadi. Tovuq olamiz, yaxshilab yuvamiz. Uni ustidan 2 qoshiq asal, 2 qoshiq mayonez, 2 qoshiq soya va agar uyingizda teriyaki sousi bo'lsa, teriyaki sousini solsangiz, zo'r shiringina ta'm bo'ladi va uyingizda nima ziravorlar bo'lsa, tuz, chesnochni priprava, paprikani achchiq sladkisini solsangiz, keyin tovuqqa ozgina murch, keyin oregano solsangiz, shunaqangi bir mayin, mazali va shunaqangi xushta'm bo'ladiki, shunaqangi zo'r marinadlanadi. Va bu marinadlab qo'ygan mahsulotimizni 1 sutkaga xolodilnikka qo'yib qo'yamiz. Qo'yib qo'yganimizda u o'ziga shunaqangi pitatsiya bo'lib, zo'r sochniy bo'ladi. Va oxirida kunjut sepib, ustini yopib, pista ishlab qo'yib qo'yasiz. Va uni ertasi kuni listimizga pergament qog'ozga olib, ustiga tovuqlarimizni souslari bilan solib, chiroyli qilib terib qo'yamiz va uni ustidan maydalab to'g'rab olgan sariyog'larimizni, kubik qilib to'g'rab olgan sariyog'larimizni solib, duxovkaga 45 daqiqaga qo'yamiz. Ishoninglar, duxovkada tovuq shunaqangi qizarib chiqadiki, kuymaydi, lekin shunaqangi chiroyli sochniy bo'lib chiqadi. Vashi xil bo'lib pishadi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Yoqadi degan umiddaman. Garnir uchun xohishingizga qarab, bu xohishingizga qarab. Agar yoqqan bo'lsa, menga podpiska tashlab, obzatsiyani like bosinglar. Sizlarni yaxshi ko'rib qolaman.